Assalomu alaykum hammaga. Xorimlar yaxshimisizlar, charchamaysizlar, sizdimisizlar? Bizani 2-3 ta bayklarimiz turib qolgan, shularni yeting. O'zi begona bayk emas, hammangizga tanish uchun ko'panaq qo'ydik, xabaringizlar ham bo'lsa kerak. Mana shu turgan texnikalar, xudo xolisa, bularning orasida servisga xizmat ko'rsatilganlari, bitganlari bor ekanlar. Xo'p, bu yoqqa keladigan bo'lsa, kvadratsiklimiz turibdi, 13 saka disk keladi, akalar, 200 kubli vodina xlajdan edi. Hammasi diskit kelon qo'yaman, akalar, to'g'risi. Ha, inshaalloh bir hafta ichida safar ketarganman. O'shangacha ishlarni bitirib ketsam, nur ustiga alon nur bo'lardi. Kvadratsikli 1150 ga berib yuboramiz. Maydalashma o'tirmaymiz. 1100 dollar sanaylar, olib ketinglar akalar. Keyin bu yerda turistalik qo'yilgan, polnostiy baykim bor akalar. Xudo xolisa, mashinamiz turibdi, turistalik. Hamma yoqilgan bitta, valloh olam raspredvaldan bo'lsa kerak, motor glizi bo'lishini ko'tarib ko'rish kerak. Obrot 5000, 6000, 7000 dan oshmayapti. 2017 yil, buni ham dokumentlari bor, 12000 yurgan bo'ldi. 1600 dollarga berib yuboraman. Realni aytaman, turistalik mototsikl 1600 dollar. Inshaalloh buniga narx bo'lmasa kerak. Olib kamkosini o'zingiz uchun qo'yasizlar. Bemalol pastgi nomerli telefon ko'rsangiz bo'ladi. 1600 ga 1100. Narx nima deyapti?